اعضاءاتي بكون أخبار التحليل و إجراء انتظام بولي مباشر على وظيفة أوتش تانلوني وشنو باشليمة تانلوني تيس باس كتشدان وكان إكي نفر نامزادمز باريدي تيس باس كتشدا يقارب على الأورجان يعني أوتش بالدان يقارب على الأورجان إكي نفر نامزادمزان خاص بر نفر بوجود تانلوني سبات باس كتشدا يتكيان بر نفر تشبه أكبر شو نامزادمز bir necha bor telefon orqali hamda platforma orqali xabar berganmiz, negadir javob bermayaptilar. Kutdik, 2 soat davomida kutdik nomzodimizni kelmaganligi uchun tanlovimizni boshlaymiz degan taklifni bermoqchi edim. Ma'qul, agar siz platformadan ham xabar bergan bo'lsangiz, undan tashqari telefon orqali xabar bergan bo'lsangiz, yozgan o'qigan bo'lsangiz, javob bermagan bo'lsalar, demak balki fikrlar o'zgarib qolgandir, balki boshqa biror bo'lgandir, tanlovga kelmagan deb hisoblaymiz. Tanlovni boshlasak, unda Kuchkorbayev Rustam, marhamat, nomzodimizni taklif etamiz. Bugungi suhbatimiz. Assalomu alaykum. Demak, Kuchkorbayev Rustam O'tkirovich agentligimizni axborot tahlil va ijro intizom bo'limi boshlig'iga nomzod sifatida ochiq tanlovdan nomzodingiz kelgan. Endi shu paytgacha mana ko'p tashkilot tizimlarda ishlagan ekansiz. Man endi asosiy so'ramoqchi bo'lgan narsam, buyoqda bizda axborot tizimi tahlil hamda ijro intizomi masalalarida qo'yilgan bir qancha talablar bor. Shu bilan birgalikda nomzodimiz suhbatdan o'tgandan keyin ham Vazirlar Mahkamasi bilan kelishiladigan tartib bor. Shundan kelib chiqqan holda bu judayam mas'uliyatli lavozim. Shunga man asosiy bildirmoqchi bo'lgan fikrim va savollarim shundan iborat. Birinchisi, agentligimizda bugungi kunda oldida turgan asosiy vazifalardan biri albatta bu Prezidentimizni 2022-2026 yillarga mo'ljallangan innovatsion strategiyasi bo'yicha bo'ladi. Mana shu innovatsion strategiya haqida bir qisqacha fikr bildirsangiz. Asosiy strategiya o'z aslida 2022 yildan boshlangan ish bo'ldi. 2018 yildan boshlangan ish. Bu yerda birinchi asosiy tamoyil bu inson kapitalini rivojlantirish, inson kapitalini rivojlantirishga asosiy e'tibor qaratildi. Bu esa yana bir qancha ustuvor vazifalar belgilab berilgan ustuvor yo'nalishlar belgilab berilgan va mana shu yo'nalishda drayver sohalaridashoshnoslik texnologiya va boshqa shu strategiya bilan chora tadbirlar tasdiqlangan va butun respublika har bir viloyat va viloyatlarda bajarilishi lozim bo'lgan loyihalar ham tasdiqlangan mazkur strategiya. Xo'p, tushunarli. Buyoqda viloyatlar, sohalar kesimida hammasi belgilab berilgan. Endi mana shu narsani tahlili, ijrosini amalga oshirishi va ijrosini nazorat qilish masalalari bo'yicha qanaqa bir mexanizm yoki qanaqangi tizim bormi? Qanday yo'lga qo'yilgan? Ijrosini ta'minlash bo'yicha, ijrosini ta'minlash bo'yicha mana har bir sohada, har bir sohada va yo'nalishda innovatsiyalarga mas'ul o'rinbosarlar joriy qilingan chief innovation officerlar, ya'ni innovatsiyalarga mas'ul o'rinbosarlar mana shu strategiyasini innovatsiya strategiyasini bajarishga o'zini sohasida bajarishga mas'ul bo'lgan shaxslar hisoblanadi. Aynan shu mana shu barcha innovatsiyalarga mas'ul o'rinbosarlar chief innovation officerlarni muvofiqlashtiruvchi innovatsiya agentligi tuzilgan shu mana shu sohadagi yo'nalishdagi ular hududlardagi vakillarni muvofiqlashtirib borib ana shularni ijrosini yig'ib tahlil qilib ma'lumotlarni yig'ib tahlil qilib ijrosi bo'yicha tartibda hisobot ma'lumot kiritib boriladi har oltida prezident O'zbekiston Respublikasi prezidenti vazirlar mahkamasiga.
Bu siz tashkilotlar kesimidesiniz. Hududlarda qanaqa bo'ladi bu? Hududlarda har bir viloyatda, har bir viloyatda ikkitadan tuman belgilangan, innovatsion tumanlar belgilangan. Mana shu tumanlarda bajarilishi kerak bo'lgan loyihalar ham mavjud. Bu tumanlarda innovatsiya bo'yicha hokim o'rinbosarlari bor. Mana shu hokim o'rinbosarlari bilan ishlar amalga oshiriladi. Sorular var mı? Ha, siz müdürlük kılıyorken akbarat tahribi icra ediyorsunuz. Bölümün teşkilatı da Mehmet GG bölgen bölümlerden birisi oldu. Ama şimdi umman teşkilatı akbaratını tahlil kılıştan maksadını bana uç gereği bu. Gözü gereği mi diyorsun? Şimdi bu sürpriz bir mahçe. Axborot tahlili deganda nimani tushunamiz desak, mana shu har xil sohalarda o'zimizni o'zimiz innovatsiya yo'nalishida amalga oshirilayotgan ishlarni ma'lumotlar bazasiga beriladi. Uni tahlil qilib borish kerak, chunki tahlil qilgandan keyin ma'lum bir hisobot shakllanadi. Bu qo'limizda bir oxirgi 2 yil deymiz, 3 yil deymiz, mana shu bazasi, ma'lumotlar bazasi bo'lgandan keyin uni kelajakdagi 2 yil, 3 yilda prognozini qila olish imkoniyati yaratiladi. Biz prognoz qila olamiz. Tahlil vaqti keldi. Drona nazorat qilish bo'yicha qanaqa normativ hujjatlar bor? Ijro bo'yicha birinchi navbatda O'zbekiston Prezidentining 2021 yilda qarori bor. Mazkur qarorda ijro qismida prezident hujjatlarini prezident O'zbekiston Prezidentining farmoyish va boshqa hujjatlarini ijrosini nazorat qilish bo'yicha vaqtinchalik nizom tasdiqlandi. Biz mana shu hujjatda hammasi qadamlardan yo'riqnoma sifatida qo'llanilsa bo'ladi. Hujjatlarni ijroga yo'naltirish qanaqa bosqichlari bor ekan? Prezident hujjatlarini ijroga yo'naltirishi mana shu 32 muvofiq 7 bosqichi bor. Birinchisi hujjat imzolagandan keyin prezident birinchi bosqichi prezident administratsiyasi tomonidan mazkur hujjat Adliya vazirligiga yuboriladi. Ikkinchi bosqich Adliya vazirligi tomonidan mas'ullar va muddatlar belgilanadi. Qaror va farmon muddatlar va ijro sifatida belgilanadi va xuddi shu bosqichda Vazirlar Mahkamasi ushbu mas'ullarni va muddatlarni muvofiqligi to'g'riligini tekshirib tasdiqlaydi. Keyingi bosqich uchun ijroga yo'naltiriladi. Mana shu vazirlik idora tashkilot hokimliklar tomonidan ijroga yo'naltiriladi. Mana shu ijroga yo'naltirilgandan keyin ijrosi bajarilgandan keyin javob qaytariladi. Yo uje ijro ijro qilingan javob o'qiladi mas'ulsiz bajarilmas. Keyingi etap ijro tizimida ma'lumotlar qilgandan keyin adliya ko'rib chiqadi va barcha kiritilgan ma'lumotlarni to'g'ri qonuniy tekshirgandan keyin uni kelishiladi. Adliyadan keyin uni mazkur kiritilgan javoblarni Vazirlar Mahkamasi ko'rib chiqadi va kelishadi. Vazirlar Mahkamasida eng so'nggisida Hisob palatasi barcha tasdiqlangan ma'lumotlar, kiritilgan ma'lumotlar to'g'ri yoki haqqoniyligini tekshirib, nazoratdan yechiladi. 7-chi bosqich bu prezident administratsiyasida bo'ladi. Yana o'z mashhur hisob palatasi nazoratdan yechgan hujjatlarni qayta nazoratga olishi mumkin. Ma'lumotlar haqqoniy bo'lmasa va boshqa sabablarga ko'ra. O'rtaroqli 3-chi bosqichdan 6-chi bosqichga bo'lgan jarayonda ba'zi bir hujjatlarni muddatini uzaytirishga to'g'ri bo'ladi. Mana shu oxirgi qarorni mana shu 7-chi bosqichda prezident administratsiyasi prezidentga kelishgan holda prezident roziligini olib, keyin muddat uzaytiriladi. 7-chi bosqich bor. Savollar bormi? Manda savol yo'q. Savollar bormi? Sizga rahmat. Natijasi bo'yicha xabar beramiz.